Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilari. Istiqlol kundalik xabarlar programmamizni ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdulloh Yalqin. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyo kun tartibida bo'lib o'tgan eng muhim xabarlarni huzuringizga sunishimiz. Qanamiz diqqatlar ekranimizda bo'lsin. Turkiya televiziya kanali Abdurrahim G'ani apandini ziyorat qildi. 2018-yil 23-iyundan boshlab Gollandiyada yolg'iz kishilik namoyish qilayotgan Abdurrahim G'ani apandini Turkiya televiziya kanali ziyorat qildi. Abdurrahim G'ani apandi o'tgan yili 23-iyundan boshlab Gollandiyaning Dam maydonida Xitoyning Sharq Turkiston xalqi ustidan elib berayotgan bostirishlarini tunishtirishga qadam qo'ygan edi. U necha oydan beri har haftaning shanba va yakshanba kunlari Gollandiya poytaxti Amsterdamning Dam maydonida Xitoyning Sharq Turkistonda elib berayotgan inson qalbidan chiqqan zulmlari va irqiy qirg'inchilik aks ettirilgan rasmlar orqali Sharq Turkistonda bo'layotgan zulmlarni harmay talmay tunishtirishni davomlashtirmoqda. Ko'rgazmaga qo'yilgan materiallar ichida Xitoyning vatanimizda elib berayotgan irqiy qirg'in qilishlarini aks ettiradigan har xil rasmlar Gollandiya axborotlarida Sharq Turkistondagi zulmlar tasvirlanib e'lon qilingan gazet jurnallarining tekstlari qo'yilgan. Abdurrahim G'ani apandi muxbirga Xitoy Sharq Turkistonda necha million Uyg'urni sababsiz lagerga tutqun qilib qirg'in qilyotdi. Mushundoq ichinishlik holatdimi xalqaroga anglatolmadik. Xitoy barliq urug' tuqqanlarimiz bilan bo'lgan aloqani uzuvatdi deganlarni bildirdi. Professor James Milward lagerlar haqida kitob yozdi. 23 yanvar Kaliforniya universitetining torbetida e'lon qilingan xabarda bildirilishicha Amerikadagi Georgetown universitetining tarix fanlari professori Uyg'ur shunos James Milward Kaliforniya universitetida Uyg'urlar haqida doklad berdi. Doklatda Xitoy 2017-yildan buyon Uyg'urlarga qaratgan keng ko'lamlik majburiy assimilatsiya qilish siyosati yurgizganligini, necha million kishini lager va turmalarga tutqun qilganligini, Uyg'ur oilalariga Xitoy kommunistlarini yerlashtirganligini, Uyg'ur farzandlarining vaziyatining intayin ichinishlik ekanligi, Xitoy ko'chmanlarini Sharq Turkistonga yerlashtirish salmoqining kuchaytirilganligi, Xitoy siyosatining oqibatining xatarlik ekanligi bildirildi. Xabarda James Milward atalmish Xinjiangdagi musulmonlarni qayta tarbiyalash nomli bir parcha kitobni nashrga tayyorlaganligi. Yaqinda tarqatilgan bu kitobda lagerlarning ko'limi, tutqunlarning soni, uning funksiyasi, Xitoyning lagerlar haqida qandoq rangvozlik qilayotganligi, Sharq Turkiston xalqi duch kelayotgan krizislar, Xitoy siyosatining mohiyati, xalqaroliq orqa ko'rinishi tafsili ichib berilgan. Qozog'iston tashqi ishlar ministrligi Xitoyni qozoqlarga adil muomila qilishga chaqirdi. Anatoliya agentligining xabar qilishicha Qozog'iston tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Aybek Simadiyarov dushanba kundagi axborot e'lon qilish yig'inida Sharq Turkistondagi lagerlardan qo'yib etilgan bir qism qozoqlarning navbatda o'z uylaridan nazarbandga olinganligi haqidagi savollarga javob berdi. U so'zida biz Xitoy rejimini qonun bo'yicha obyektiv va adil ish ko'rishga da'vat qilamiz dedi. U so'zda yana biz Xitoy taraf bilan yaqindan hamkorlashyapmiz degan bo'lsa-mu, ammo so'zi davomida Xitoy hozir 1.5 million atrofida qozoq borligini, biroq Xitoy rejimining bu qozoqlarga pasport bermayotganligini bildirdi. O'tgan haftalarda Qozog'iston tashqi ishlar ministrligining bergan bayonotiga asosan, har qaysi cho'ng xabar agentliklarida Xitoy rejimining lagerlardagi qozoq tutqunlardan 2000 kishini qo'yib berishga ma'qul bo'lganligi keng xabar qilingan edi. Bu masalada Qozog'istonda aktiv faoliyat ko'rsatayotgan Otyurt pidoiylar tashkilotining boshlamchisi Serikjon Belash o'g'lining muxbirga bergan so'zida Qozog'iston tashqi ishlar ministrligi orqali har qaysi taratqularda mushundoq xabar berilgan bo'lsa-mu, ammo hozirgacha Xitoy tarafdan zodi qancha qozoqni qo'yib berganligi, qanchalik odamni Qozog'iston chegarasidan o'tishga ruxsat qilganligi haqida hech qanday aniq ma'lumot yo'qligini bildirgan. Uning aytishicha, hozircha Qozog'istonga qaytib kelgan va Otyurt pidoiylar tashkilotiga o'zini ma'lum qilgan Qozog'iston fuqarolari faqat 100 nafardan oshadi ekan. Sharq Turkistonda yo'l qo'yilgan lagerlarning zarbisiga uchragan Qozog'iston fuqaroligidagi qozoq va uyg'urlar navbatda bu lagerlardagi amaliy ahvollarni oshkorlashda zo'r rol o'ynamoqda. Yaqinda lagerdan qo'yib berilgandan keyin Qozog'istonga qaytib ketishga ruxsat qilingan Jarqinbek ismli bir qozoq yoshining ruhiy sog'lomligidan ayrilib, o'z ota-onasi va xotin bolalarini tunimas holga kelib qolganligiga oid sin ko'rinishi ijtimoiy taratqularda tarqatilib, zo'r inkas qo'zg'adi.
Belgiyaning Le Soyer gazeti Xitoyning tashviqotiga o'rin bermaslikka chaqirildi. Yevropadagi xalqaro kishilik huquq federatsiyasi, xalqaro Tibet harakati, Dunyo Uyg'ur qurultiyi va vakolatsiz millatlar tashkiloti qatorliq ommaviy tashkilotlar birlikda Belgiyada nashrdan chiqadigan Le Soyer nomli gazetaning direktoriga 3 xat e'lon qilishi orqali mazkur gazetani Xitoyning davlat axborotlarining tashviqotlarini qistirib nashr qilishni to'xtatishga chaqirdi. Ma'lum bo'lishicha, yaqindan buyon Belgiyaning bu gazeti Xitoyning Xinhua agentligi bilan tuzgan kelishim asosida o'zining gazetida Xinhua agentligining tashviqot tusini olgan bir qancha varaq xabarni qo'shib tarqitishga boshlagan. Bu qo'shimcha varaqlarda butunlay Xi Jinping rejimining siyosatlarining intayin donoligi, uning bu siyosatlar natijasida Xitoyda bayoshat va inoq bir jamiyat barpo bo'lganligidagi mazmunlar bilan to'ldirilgan ekan. Gerçi bu qo'shimcha varaqlar Xitoy taraf pul berish orqali e'lon qildirgan sahifalar bo'lsa-mu, ammo u damonlikqa o'qurmanlarda xato tushuncha paydo qilishi va buni Le Soyer gazetining maydonida qarab qoladigan oqibatni o'ttirg'i chiqarishi mumkin ekan. Shuning yuqorqi ommaviy tashkilotlar har qaysi axborot organlarining Xitoydan pul elish badaliga Xitoy tashviqoti qilishining oqibatining intayin xatarlikligini, buning oqibatda bu axborotlarning mustaqilligini qo'g'dab kelishiga mo ta'sir ko'rsatganligini ogohlantirgan. Hindonoziya ijtimoiy yordam tashkiloti Istanbuldagi Uyg'urlarga yordam qildi. 23 yanvar Sharq Turkiston o'zgum kultur va oila jamiyati bilan hamkorlashayotgan Hindonoziya ijtimoiy yordam tashkiloti Istanbuldagi Uyg'urlarga yordam qildi. Mazkur tashkilotning Turkiyadagi shobasi Istanbulda yashayotgan Uyg'urlarning ahvolini egilash orqali Istanbuldagi ayollar va bolalarga bir kun faoliyat qilib bergan. Tashkilot mas'ullari Sharq Turkistondagi lager va turmalarda yetayotgan, ammo farzandlari va oilasi Turkiyada yolg'iz qolgan bir qism oilalarga Halal ismli magazindan turmush buyumlar setib oldigan kart tarqitib berdi. Xitoyning Sharq Turkistondagi islom va musulmonlarga qarshi elib berayotgan bostirish jinoyatini Hindonoziya xalqiga tunishtirish uchun ota-onasi Xitoy lagerlarida shahid bo'lgan yoki oilasi bilan aloqasi uzilib qolish sabab bilan qiynalayotgan oila va yetim bolalar haqida silliq film ishlab Hindonoziyaga avatdi. Sharq Turkiston Nozugum kultur va oila jamiyati raisi Munavvar O'z Uyg'ur xonim Hindonoziya ijtimoiy yordam tashkilot mas'uliga Xitoyning Sharq Turkistonda elib berayotgan irqiy qirg'in qilish jinoyatini tunishtirish bilan birga Hindonoziya xalqining davomli Sharq Turkiston xalqini qo'llab Xitoyga qarshi harakat elib berishini umid qildiganligini bildirdi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarimiz bu yerda oxirlashdi. Inshaalloh atiki programmamizni ko'rishguncha sizlarni janobi Alloh topshiramiz. Shunaqa program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.